Assalomu alaykum. Nihoyat bir necha oy davom etgan ertak o'z nihoyasiga yetdi. Ruhiy kasalliklar shifoxonasi Jumanazar akani g'ayriixtiyoriy ravishda davolanishga muhtoj deb topdi. Agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Oktyabr oyining o'rtalarida O'zbek zabon ijtimoiy tarmoqlarida Jumanazar ismli kishining MyFive kanaliga bergan intervyusi e'lon qilindi. Kinoya va piching bilan chiqish qilmagan sayt va kanal qolmadi hisob. O'z lafzi bilan aytishiga qaraganda, emishki, Jumanazar akani o'zga sayyoraliklar olib ketishgan va aka ular bilan bir muddat muloqotda bo'lgan. Ko'zini pirpiratmay gapirishiga qaraganda, Jumanazar aka o'zi aytgan gaplarga chin dildan ishonadi chamasi. Nima ham derdik, uning tasavvuri va xayolati o'zga siylov. Har holda Elon Musk koinotga uchaman deb milliardlab dollar sarflayotgan bir paytda koinotdagilarning o'zlari kelib, bechiqim va bexavotir tarzda Jumanazar akani kosmosga sayohat qildirib ketishibdi-ku. Demak, koinotda biz kabi ongli mavjudotlar bor ekanda. Turli kinoya, piching va kesatiqlarni bir chetga surib qo'yib, masalaga ilmiy nuqtai nazardan yondashsak, koinotda o'zga sayyoralarda ham hayot bor bo'lishi ehtimoli haqiqatdan ham mavjud. Faqat o'sha o'zga sayyoradagi hayot shakli yergacha yetib kelib, Jumanazar aka singarilar bilan muloqot qila oladigan darajada rivojlanganmi yo'qmi, bu boshqa masala. Jumanazar aka singari odamlar dunyoning turli mamlakatlarida tez-tez paydo bo'lib turadi. Ularning o'z xayolat mahsuli bo'lgan to'qima gaplari odatda shov-shuv ko'tarish uchun va auditoriyani qiziqtirish uchun matbuot tomonidan hype qilinadi. Boshqalar uchun har qancha erish tuyulmasin, bunday odamlar gapirayotgan gaplariga qat'iy ishonishadi. Ularni uchar-likopcha o'g'irlab ketgani yoki o'g'irlamoqchi bo'lganida arang qochib qolganlari haqidagi cho'pchaklarni bunday odamlar hatto ko'zini pirpiratmay gapirib bera olishadi. Shunga qaramay, bunday odamlar bilan odatda ularning ruhiyatiga baho beruvchi psixologlardan tashqari astronomlar ham albatta suhbat o'tkazishadi. Noma'lum uchar jismga duch kelgan shaxsdan ko'rsatma olish, hech bo'lmasa bu turkum chupchaklarni yig'ish va tizimlashtirish uchun zarur bo'lsa kerakdi. Ustiga ustak bu yoki o'zga sayyoraliklar boshqaruvidagi noma'lum uchar jismga duch kelgan, unga chiqqan va o'zga sayyoraliklar bilan muloqotda bo'lgan bu kabi odamlar haqidagi gaplar yaqinda paydo bo'lgan narsa emas. Bir necha asrdan beri o'zga sayyoraliklar haqida siyqasi chiqqan gaplar bilan pul ishlash va mashhur bo'lishni maqsad qilgan qalloblardan tortib, bu haqida og'iz ochsa, o'zini va yaqinlari kulguga qolishini yaxshi anglaydigan mulohazali kishilar og'zidan ham vaqti-vaqti bilan Jumanazar akaning hikoyasiga o'xshash hikoyalar yangrab turadi. Odatda qalloblarning ko'pchiligi oxir-oqibat bu haqda kitob yozib yoki o'z xayolatini reklama brendiga aylantirib pul ishlashni maqsad qiladi. Biroq ta'kidlash joizki, bugungi kun ilm fani uchun quruq og'zaki ko'rsatmalar, iqrorlar va ishonovring qabilidagi gaplar isbot o'rnida o'tmaydi. Og'zaki dalillar yetarli emas. Shu sababli bu singari guvohlarning ko'rsatmalari hech qachon jiddiy qabul qilinmaydi. Agar ulardan birortasi o'zga sayyoraliklar mahallasidan hech bo'lmasa biror suvenir olib kelganida edi, balki ashyoviy dalil sifatida qabul qilinardi. Bir necha oy davom etgan ertak nihoyat yakuniga yetdi. Kuni kecha chiqqan yangiliklarga ko'ra, ruhiy kasalliklar shifoxonasi Jumanazar akani g'ayriixtiyoriy ravishda davolanishga muhtoj deb topdi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zga sayyoraliklar bilan uchrashgani sabab mashhur bo'lib ketgan Jumanazar Rahmonovning Namangan viloyati ruhiy asab kasalliklari shifoxonasi tomonidan tasdiqlangan kasallik tashxisi rasmi tarqaldi deb yozmoqda sof.uz sayti. Ekspertlar komissiyasi xulosasiga ko'ra, Jumanazar Rahmonov yurish-turish, hayot tarzi, xatti-harakatlarida atrof muhitdan qoniqmaslik, o'zining gallyusinator fantastik vasvasa g'oyalari ta'sirida fantastik kechinmalari, davriy aniroid ong buzilishlari, o'zining fikrlarida qat'iy turishi, ayni vaqtdagi gallyusinator fantastik kiritmalari, o'zga olam, o'zga sayyora haqidagi qat'iy fikrlari, korreksiyaga tushmasligi 1990-yilda ham
yuqoridagi ruhiy buzilishlar kuzatilgani, undagi Rukerin shizofreniya, gallyusinator fantastik vasvasa sindromi tashxisini tasdiqlaydi. Shuning uchun Jumanazar Rahmonov aqli norasa deb topiladi. Ruhiy holatiga ko'ra Namangan viloyati ruhiy asab kasalliklari shifoxonasida g'ayriixtiyoriy ravishda davolanishga muhtoj deyiladi ekspertlar xulosasida.